kim edik u? Kim bo'ldik? Istibdodning dorida yomg'irlari qorida necha yillar narida tuhmatu minnatlardan bag'ri qon tilim bo'ldik. So'rgil oh ila sog'in chekkan ranju azobim ota bobong mozorim mustabid dahshatlardan tili zabun jim bo'ldik. O'tdik ne suronlardan bosh egmay bo'ronlardan hayiqmay to'fonlardan kim edik u? Kim bo'ldik? Sohibi davron bo'ldik. Istiqlol. Istiqlol asli nadir? Istiqlol bu qadrdir. Bu millatdir. Bu xalqdir. Erkin hayot yo'lida qachon biz tinim bildik? Kim edik u? Kim bo'ldik? Yurtdoshim, o'zingdan bir iz qoldir. Ogoh o'g'il qiz qoldir. Avlodlarga so'z qoldir. Kim edik u? Kim bo'ldik? Bir jon u bir tan bo'ldik, mustaqil vatan bo'ldik.